keyin jamoangizda birin-ketin futbolchilarning ketishi kuzatilishni boshladi. Bu sizni xafa qilmadimi? 6-7 yil mana shu futbol o'zgargan payt. G'alati o'yinlar bo'ldi, o'shanda o'sish to'xtaldi. Na futbolchilarda o'sish to'xtadi, ham murabbiylarda ham. Chunki oson-oson o'yinlarda kere 3 ochkoni oldi, kere 3 ochkoni berdi va tayyorgarlik talab qilinmadi. Chetdan ko'p takliflar bo'ldi. Ko'p agentlar chiqdi. Men ularga dushman emasman, men ularni murabbiyman. Kelib, "Aka, nima deysiz, mashina xabariyan? Yaxshimikan, yomonmikan? Nima maslahat berasiz?" desa bo'ladi-ku. Qattiqroq o'ynanglar, yoshlarni qo'rqitish kerak, buni qilish kerak degan albatta xarabam olmoqchi ham bo'ldi. Tepa-tep bilan oldinga tep o'shdi. Kurash ko'p jamoalar hozir shunaqa o'ynayapti. Agentlarni paka tuzmay turgan gaplashimiz kerak. Nimani gaplashasizlar? Nasaf yoki navbo? Aynı zamanda Süper Lig'de ishlayotgan 3 ta eng kuchli mutaxassis nomini aytish shart. Assalomu alaykum, Sports Society kuzatuvchilari va uni YouTube'dagi kanalini kuzatuvchilari va'da qilgandek Dangal loyihasi O'zbekiston Super Ligasi murabbiylari bilan bo'layotgan savollarning navbatdagisini e'lon qilamiz. Challenge davom etadi. Bugun suhbatdoshimiz Timur aka Kapadze. Assalomu alaykum Timur aka, xush kelibsiz. Taklifimizga yo'ldimasdan Ramazon oyida vaqt ajratib kelganingiz uchun avvalo rahmat. Assalomu alaykum, rahmat taklif uchun. Prinsipi har doim kuzatamiz, sizni yaxshi taniymiz. Sizlarga albatta rivoj, omad. Inshaalloh hammamiz birgalikda yaxshi natijalarga erishaylik. Olimpik jamoasini hech kim Toshkent bilan bog'lamaydi. Qashqadaryo ahli ham Olimpikni o'ziniki deb hisoblaydi. Masalan, Surxondaryo ahli ham o'zini Surxondaryolik futbolchilar o'ynagani uchun bizni jamoa deydi. Vodiy ham yaxshi ko'radi. Bu bir vaqtni o'zida Toshkentda o'ynab turib, lekin butun O'zbekistonni jamoasiga aylanishi Olimpikni buni sir nimada? Endi avvalambor boshidan ozgina o'tib ketdik. Bu o'zi proyekti o'sha albatta ko'p negativlar ham bo'lgan, kimdir suniy bu narsa bo'lmaydi, o'xshamaydi degan narsalar ham bo'lgan. No, biz yutug'imiz, biz asosiy futbolchilar yig'madik. Aynan o'zi meni ham battagi, no, o'zi o'ylashim ham, harakatim ham bollarni o'ynayotganlarga tegmaymiz, lekin mana shu bollarni bularni o'yin amaliyotsiz qolayotgan bollar. O'yin amaliyotsiz, keyin katta komandaga o'talmayotgan bollarni dubllardan olib chiqib, mana shu tayyorlasak bo'ladi. Yaxshiroq o'ringa olib chiqsak bo'ladi. To'g'ri, qaysi o'ringa chiqadi bu vaqt ko'rsatadi, lekin bollarga futbolga hayot berishimiz kerak. Ko'p eshitgan, hali rezultat bo'ladimi, bo'lmaydimi, hali olimpiada ish qiladimi, bu proyekt o'zini oqlaydimi? Mana bu o'z yo'lida dedim. Bu uni vaqt ko'rsatadi, biz xudoga tavakkal qilib bu yo'lga chiqqanmiz dedi. Lekin shu uslubiy sazoat qilishadi bu bolalarga. Bolalarga bu. Bu kim bolalar? Mani bolalarim emas. Bularda har bir bu vatanning bolalari, har bir bolaning ota-onasi bor. Nimaga ularga sharoitda yaxshi futbolchi hayot, futbolga hayot bermasligimiz kerak? Yaxshi-ku, ertaga bular qolib ketmaydi, futbolchi bo'lib ketadi. Da terma jamoaga kelsa undan ham yaxshi. Bo'lmasa ham bu orqali katta futbol kirib keladi dedim. Batta hech minus tarafini ko'rmayapman. Qolgani bu rezultat bo'ladimi yo'qmi bu vaqt ko'rsatadi. Bu endi anaqa edi. Va albatta o'sha olimpik o'zi g'oyani nima sabab yig'ilgan, bolalarni tayyorlab o'sha olimpiadaga chiqish niyatda bo'lingan narsa. Albatta terma jamoa yig'ilganda munosiblari, bosh komandalarining kuchlari yig'ilib o'ynaladi. Lekin bu komanda o'sha aytganingizdek bu hammamizning komandasi O'zbekistonda hammadan o'sha jamoalardan bolalarni yig'ib, to'g'ri, iqtidorlimi, balki bundan ham iqtidorli bolalar bor edi, ko'pini ololmadim deylik, o'zini asos tarkibiga kerak bo'ldi, klublar bermadi. Bunaqa anaqalar ham bo'ldi, lekin borini bor mahsulotda men harakat qildim ulardan yana kuchliroq futbolchi bo'lishiga. Va menimcha bizning yutug'imiz bu hammani o'sha aytganingizdek ko'nglini qozonganimiz bu o'yinimiz bilan, menimcha harakatlarimiz bilan. Chunki biz har bir o'yinda birinchidan chiroyli o'yin ko'rsatishga harakat qildik, albatta natija qilishga harakat qildik va bolalar o'z yoshi bo'lishiga qaramasdan endi baribir odamlar kuzatganda yosh bular qanaqa o'ynayapti, lekin biz o'yin masalasida, harakat masalasida hech kimga kam emas edik va nabirda ancha yaxshi o'ynadik va harakatlarimiz bilan menimcha o'sha aytganingizdek hammani ko'nglini qozondik.
Mana Olimpik jamoasi Super Ligaga chiqdi o'tgan mavsumda, yaxshi o'ynadi, bir baqiya qoldi, sovrinli o'rinlar bilan kurashib qolish mumkin edi. Umuman yaxshi mavsum o'tkazdi Olimpik jamoasi va keyin jamoangizda birin-ketin futbolchilarning ketishi kuzatilishni boshladi. Bu sizni xafa qilmadimi? 1 yil avval, 1 yil emas, 2 yil avval bu futbolchilar haqida hech kim hatto eshitmagan edi. Ve birden uzun kursatçını başlayanlar ki hammasi her joyda kerak bo'lib qoldi. Nu bir taraftan bu yaxshi xursand qiladigan joy, shu shuncha takliflar bo'lyapti. Nafaqat vatan chet eldan ko'p takliflar ham bo'ldi. Ko'p agentlar chiqdi. Lekin albatta men o'zi boshdan ham bolalarga ham aytdim, agar dedim yaxshiroq taklif bo'lsa dedim, yaxshiroq jamoa bo'lsa, yaxshiroq sharoiti bo'lsa, yaxshi murabbiy bo'lsa oldiga yaxshi vazifalar qo'ysa, qatta sizlar yana ham kuchliroq, yaxshiroq o'sadigan bo'lsalar, nimaga yo'q? Men nabor zab olaman, chunki zborniga yana ham kuchliroq kelasizlar. Bu tarafdan sразу prinsipi ularga bu tarafdan aytganman va to'g'ri, bu futbol shuning uchun hech xafa, bu ular nabor men xursandman, borib boshqa jamoalarda o'ynayotganimga men xursandman. Chunki baribir terma jamoaga agar kuchli bo'lsa chaqiraman, o'ynataman. To'g'ri, bor vaziyat hali o'zimizga qaysi ma'noda terma jamoa kerakdi. Batti baribir qo'lim ostida bo'lgani uchun ko'p narsani ko'ryapman, kamchiliklarni. Bu yo bu darajaga yetgani ham anchami, kammi, ko'pmi hissalarimiz qo'shilgan. O'sha rozilik bo'lmasdan qattiq past komandalarga yoki yaxshi joyga bormayotganlarga albatta bundan ozgina aniq bo'lgan narsalar bor. Xafa bo'lgan joyingiz bor? Da, nu qaysi ma'noda xafa? Bu yigit bundan uzoqroqqa borishi mumkin. Da, da, xuddi shuna. Bu uni tanlovi degandek, chunki har doim tushuntiraman, klubdan ustun har doim terma jamoa turadi dedim. Terma jamoa bu hammamiz burjimiz ham, harakatimiz ham. Biz batta terma jamoa uchun tayyorgarlik ko'ryapmiz. Da, agar sen yaxshiroq joyga ketayotgan bo'lsang, men uni tushunaman. Mana bir senga da'va deyman. Da, lekin bu ham gaplashilib qilinadi. Bunaqa qaysi ma'noda men ularga düşman basman, ben onlarda murabiyim. Kelip, kendi medis maçtan haber yand, yaxshi miken, yomon miken, ne med maslahat berasiz desa bo'ladi ki, bo'ladi. Vaqti hech anaqa davay, nu qani ko'raylikchi, nima deysan, hali o'ynaysam, o'ynamaysam, qanaqa fikr almashsa bo'ladi. O'shanda bitta narsa kelib harakat qilsa bo'ladi. Nu futbolda prinsipim ketganda o'rniga boshqasi bosaveradi. Vaqti hech anaqa joyi yo'q. Futbol shunaqa. Nu bunaqa vaziyat albatta yo'q emas, no men uchun ish davom qilyapti. En asosiy bolalarda o'sishi va en asosiy o'sha aytganimdek terma jamoa bo'ldi. Boshqa narsa bor. Bu ular tanlovi, terma jamoami, klubmi? No agar klubni ustunroq tutadigan bo'lsa, no men uni eshitmay ayta olmayman. Tursunov masalasida fikringiz qanaqa? To'g'risini ayting. Sizni xafa bo'ldi deysiz. Ha, yo'q, sen ne? No vot o'zingizga unga keltirdim o'zi. Da, no birinchidan haliga aytgan narsam ko'pincha balkim dostonga tegishli narsa albatta. O'sha aytganingizdek, bularni olganimda bular deyarli jamoasiz yurgan paytda olganman va hali futbolda qolarmidi, o'ynarmidi qaysidir jamoada, hali bu ham katta bo'lib turgan vaziyat. Da, katta hozir katta bo'lardi. 2 yil ichida albatta o'zini harakati ham, harakati bilan ham mana bunga davriyat qilib o'yin amaliyotini ham berib kamchiliklarni ko'rsatib ish kelib, kontrakt tugagandan keyin men ishonardim, yana tuzamiz, dasi harakat qilamiz. Lekin albatta bu agentlar katta rol o'ynadi, to'sqinlik qilishni boshladi. Qaysi ma'noda agentlarni faqat tuzmay turgan gaplashimiz kerak, nimani gaplashasizlar? Finansiy tarafda finans hammada teng, bu klub bazdim, klubda bo'lsalaring da finans tarafini gapirib undirib bersang. Da, gaplashsalar ham bo'ladi, oyligimni ko'tarish kerak. Men dedim, hammada bir xil dedim, oyligi ham, premiya ham dedim. Men dedim, futbol uchun dedim, 1 yil qoldi dedim. Katta masalan, shuncha yo'lga chiqdik birgalikda, tayyorgarlik ko'ryapmiz. Siz bo'rinda ham o'ynayapsan dedim, batta ham nima muammo? Yo'q, men o'ynagim kelyapti, no murabbiylarga, agentlarga to'qnashdim. Men dedim, ular murabbiyim bo'lsa, kichkinaligini, men senga kimman dedim. Men ham seni murabbiyman dedim. No shunaqa bo'ldi, biz qaytdik, u keyin aloqaga chiqmadi. No unga agentlari orqadan borib, Bunyodkorga taklif qilishgan. Bunyodkordan chiqib, do'stonni bermaysan. Nima berishim kerak, menda o'ynayapti, nima masala? Biz unga oyligini yaxshi, men gap pulda bas ko'rdim. Menda asosan o'yinchi o'ynayapti, o'yin amaliyotiga keldim. Temelar bolalarga dedim, biz boshqa, biz rejamiz boshqa, maqsadimiz boshqa. U bo'ldi, bu bo'ldi, ish qilib
oxir oqibat bunyodkordan rahbariyat o'zgardi, no trenerlik shtab o'zgardi, Surxon batta paydo bo'ldi, ularda agentlari, o'sha murabbiylari Surxonni qabul qilishdi, Surxonda paydo bo'ldi. No bir gaplashganimda o'sha agentlari bilan yoki rahbariyati bilan doston masalasida mendim nimaga beringlar bola o'ynash kerak dedim. Bu terma jamoa-ku, tayyorlashim kerak dedim. Nimaga ana qo'ysinlar bolani chalqitibsizlar. Bizda ham o'ynaydi, mani o'ynaveradi, menda o'ynayapti. Ya'ni qaysi mana mendim u o'zini tanlovi deyishdi boshlasi. Qanaqa o'zini tanlovi bo'ladi? Batta zborin turganda siz hozir agentlar bilan kelyapsiz, gaplashyapsiz. Da, bu zborin turganda klubni tanlayaptimi deyman. Menda da, deyapti, klubni tanlayman. Mendim, nima esa agar u klubni tanlayotgan bo'lsa, men dedim, boshqa savolim yo'qmi bunga dedim, bo'lmasa dedim. Shu bilan mayli, mendim oq yo'l hech problem yo'q. Prinsipi yomon ham o'ynashmayapti. Surxon deyarli 70-80% o'zimdagi bolalarim. Dubllarda yurgan. Chempionatdagi Olimpikdan keyingi o'rindagi eng yosh jamoa. Yo, o'zi davomida ko'p bolalar, mashqdagi bolalarda, no 1 yil 2 yil davomida mendan o'tgan bolalar. Hozir asos tarkibda 6tasi o'ynayapti. Zaxiradan ham shetda Olimpikda 2 yil davomida, 3 yil davomida bo'lgan bolalar bir tarafdan xursandman. Bu jamoa shunaqa yoshlarga ahamiyat beryapti, yoshlar o'ynatyapti. Bularga shans. Shans yomon ham o'ynashmayapti. Bu tarafdan albatta Surxon jamoasiga ham respekt, qaysi rahbariyatga ham ishonib topshirishyapti, yoshlar o'ynayapti. O'shaning uchun batta hech qanaqa muammo ham yo'q, boshqa o'ynasin, mana bir bundan xursand bo'laman. Menga asosiy bolalar qancha o'sha yoshlarimiz o'ynasin, yaxshi darajaga chiqsin, ertaga terma jamoa kelganda kuchli futbolchi bo'lib yurtimiz sharafini, shonini himoya qilsin. Bo'ldi, boshqa masala yo'q. Bu masalada o'sha dostonda albatta mashinani takum situatsiyalar bo'ldi, shu menga yoqmadi bu stilni. Men to'g'risini aytsam, olib tashladim, mayli, hech problem yo'q, o'ynasin dedim. Uni o'rniga boshqasi o'ynaydi dedim. Prinsip terma jamoa yig'ilganda bolalar ko'p boshqa joylardan ham chaqirib o'ynataman. Yaxshi. Xo'p, Olimpik Pro Ligani o'sha muhim o'yinni o'tish o'yinini yutib Superligaga chiqdi va men o'tgan mavsumda, balki nafaqat men, balki kuzatuvchilarimiz ham, balki o'zingiz ham sezgandirsiz, Olimpik futbolchilarini Superligamizning katta jamoalari qanaqadir o'zgacha qabul qildi. Maydonda urushib tashlash, qattiq yelka urish, birinchi imkon bo'lishi bilan o'dag'aylash juda ko'p kuzatildi. Ayniqsa nomini aytmayman, juda ko'p yosh katta futbolchilarimiz maydonda ochiqchasigani qo'rqitib bo'ladi-ku o'zini. Bu narsa bo'ldi. Bu narsa paytida bitta-ikkita vaziyatlar bo'ldi. Endi biz o'yinlar stadiondan pastroqdan tomosha qilamiz, futbolchilar bilan gaplashib turamiz. Juda ko'p vaziyatda futbolchilar Olimpikni o'sha futbolchilar o'tgan mavsumdagi Olimpik yigitlari, "Xo'p, aka" deb indamay ketdi. Juda ko'p epizod bo'ldi. Nohaq bo'lsa ham u tomon indamay ketdi bolalaringiz, lekin bu yil unaqa bo'lmayapti. Bu yil talashyapti, tashlashyapti, so'nggi 5 turda. Xo'p, nima o'zgardi? Olimpik futbolchilari katta bo'lib qoldimi yoki sizni talablaringiz endi jiddiylashdimi? Yo'q, o'tgan yili albatta birinchi Pro Ligada ham xuddi shunaqa edi, chunki baribir yosh katta bilib turibdi-yu yoshlar bilan o'ynayapti. Qani sig'dira olmaydi, qattadir vaziyati yetolmay qolyapti. Yetolmay qoladi yoki murabbiylar batta ham katta rol o'ynaydi, motivatsiya nima qiladi? Yoshlar keldi, siz yoshlarga yutqizasizlarmi degan motivatsiya beradi. Albatta ular o'zi xohlasin yo'q, o'yinga o'zi shunaqa nasroy bilan chiqadi. Qattiqroq o'ynanglar, yoshlarni qo'rqitish kerak, buni qilish kerak degan albatta xarab ham olmoqchi ham bo'ldi. Lekin bu narsadan o'tdi. Hech anaqa joy pas ham kelishmadi. Albatta qattadir qaysi kurashlarda balkim yutqizishmadi-yu, harakat qilishdi, lekin to'g'ri o'sha to'qnashuvlarda bo'lsa, qo'lini ko'tarib, yana o'yinga davom qilishdi. No albatta 1 yil 2 yil bolalar o'syapti, albatta uje 21-22 yoshda bolalar uje o'ziga unaqa narsani pozvolat qilmaydi va raqib jamoa ham uje unaqa qaramayapti-da. Oldin agar birinchi yillari albatta dubllardan hali asosiy tarkiblarda o'ynamagan bolalar, oliy ligada, super ligada o'ynamagan bolalar yoshlardan kelib yaxshi o'yin ko'rsatyapti albatta. Hatto xohlaymizmi yo'qmi, yosh kattalari baribir tegib ketadi. Bu narsa bo'ldi, bu narsa lekin bundan o'tib ketdi menimcha. Hozir o'zi hammasi joyida, o'zi unaqa menimcha jamoalar qaramayapti. Yo'q, bu yil unaqa narsa kuzatmadim. Bu yil o'zaro hurmat bor, lekin o'tgan yili to'g'risi ba'zi epizodlarda Olimpik futbolchilariga rahmim ham kelib ketdi, indamay ketgan. O'sha vaziyatda sizni munosabatingiz kiyinish xonasida qanaqa bo'ldi? Men deylik, men keling bitta oddiy uchrashuvni aytaman. Lokomotiv stadionida bo'lgan o'yin AGMK bilan.
sınırsız uçuruşu da agenkler yutkendiyle ve agenki futbolçular ikide kızıl karçık oluydu, adaşkınsa Mirzalo Qosimov kızıl oluydu ikincisi. Mirzalo Qosimov kızıl karçık verilgen, o şu uçuruşu tügeyenden giyin hem cancel buluydu. O'zi mana shunaqangi janjalli vaziyatda, mana shunaqangi vaziyatda sizni pozitsiyangiz qanaqa bo'ladi? Futbolchilarga aytadigan gapingiz. Men biz prinsip o'yinlarni barib tahlil qilamiz, bir epizodlarni ko'ramiz, janjallarni ko'ramiz, barib hamma rysunok bor. Albatta bolalarga hech qachon pastga emaylar, albatta normal holat. Albatta har doim aqlli bo'linglar, qizil kartochkagacha obormasin bu vaziyat. Da, raqibga oldira olsanglar, oldiringlar. Qolgan momentda futbol qonun bor. Da itarishim mumkin bir-birlaring uchun turib beringlar. Hech aniq joyi emas. Ko'rasizlar, kelinglar, itaringlar o'zlaring to'chkalaringni gapiringlar, albatta hech aniq joyi yo'q. Lekin hurmat albatta joyida bo'lish kerak. O'zlaring ushlash joyida bo'lish kerak, chunki emotsional narsada kimdir bir narsa deyishi mumkin, qattadir o'zini ushlashni bilish kerak. Nu yoshlar bundan o'tish kerak. O'shaning uchun men hech bolalarga har doim hech qachon hech kimdan maydonda hammamiz tengmiz, albatta yosh kattasi yo'q. Yosh kattasi yo'q. Maydonda faqat maydonda hal bo'ladi. Raqib kim bo'lishidan qat'i nazar da hurmat qilishimiz kerak, lekin hech kimdan qo'rqib hech kimga past kelishimiz kerak emas. Bu aniq har doim aytaman. Shuning uchun bolalar bu tarafdan menimcha normal. To'g'ri, qattadir jamoalar o'sha Agimkan jamoasi bo'lsa ham, hatto nomli futbolchilar bor, ular yoshidan ular taniydi albatta ularga bir narsa gapirsa ular gapira olmasi mumkin. Bu normal holat. Lekin to'qnashuvda bo'lsin yoki kurashda bo'lsin, hech kimdan kam bo'lmasimiz kerak. So'nggi Paxtakor jamoasi bilan bo'lgan o'yinda Said Azamat bilan Turg'unboyev sal qolsa janjallashib ketardi. Tanaffus paytida ikkalasini yoningizga olib, nima dedingiz? Ya, so'zma-so'z aytib bering shu o'sha vaziyatdagi fikringizni. Birinchidan dedim, bo'ldi qilinglar. Maydondagi narsa dedim, maydonda qoladi. To'g'ri, to'qnashuv bo'ladi, har xil vaziyatlar bo'ladi dedim. Bo'ldi, maydonda qoladi dedim. Yana o'shda ham bu o'zini to'chkasini aytibdi, shunaqa qildi menga, bu bunaqa qildi deb, ana, dedim. Ertaga dedim, terma jamoada ham birga bo'lishlari mumkin dedim. No chaqirilsa yoki bo'lsa. Chaqirildi ikkalasi. Da, ikkalasi ham dedim, bunaqa bo'lmas kerak. Maydondagi narsa maydonda qolish kerak bo'ldi dedim. Aka uyda deb tashqarida bo'lmas kerak. Da, qo'l beringlar, davay dedim, shu bu narsa boshqa takrorlanmasin dedim. No, vroje bo'ldi, o'shundan keyin normal bo'lib ketdi. No, bu normal. Biz har doim aytamiz, bizga ham har doim aytishgan. Da, maydondagi narsa kurash bo'ladi, emotsional qattadir tegiladi. Hech kim yutqizishga kelmaydi. Bu narsa normal hol, lekin shu maydondagi narsa maydonda qoldi. Tashqari chiqdilar, aka-ukadek bo'lishlaring kerak. Oldin ham aytdilar-ku, aka-ukamiz maydonda aka-uka yo'q. Raqib bor. Da, raqib bor. Bu normal holat. O'shaning uchun albatta issiqligida aytmasangiz, qilmasangiz, keyin yana bu narsa qolib ketadi. Ertaga ko'chada ko'rish bor yoki terma jamoa kelishdi, kim biladi qanaqa bir-biriga munosabati bo'ldi. Maydonga chiqib bir-biriga eski narsani xotirlab yurmaydi-ku. Hatto maydonga chiqdimi, bitta jamoa bo'lib, bitta ahl bo'lib, bitta aka-ukadek bo'lib qarshi jamoaga qarshi kurashish kerak. Timur Kapadze, vaziyatga real baho beraylik. Jamoangizni chempionlik uchun kurashishiga imkoniyati yetadi deb hisoblaysizmi? No, menimcha buni albatta vaqt ko'rsatadi, lekin agar hammasi rejamiz bo'yicha ketsa, menimcha nimaga yo'q, bo'ladi. Bo'ladi, chunki bolalarda potensial bor, ko'ryapman. To'g'ri, hozir qanaqadir ko'p ochko ham yo'qotdi. No, bu hamma narsa vaqtinchalik, bilib turibman, chunki ishimiz davom qilyapti. Bu narsadan biz har bir uchrashuvda bizga kerakli narsani pali bo'lmoqlayapmiz, chunki har bir raqibni o'rganib chiqyapmiz. Undan keyin ularni o'sha o'yin tahlil qilyapmiz. Nima batta o'xshamadi, nima qilsak bo'lardi. Ko'rgan bo'lsangiz, ko'p jamoalar baro himoyadan harakat qilyapti. Qaysi ma'noda himoyadan qilgisi kelmayapti, lekin bizdan olmaganini ololmagandan keyin, chunki pressingdan baro biz ancha yaxshi chiqyapmiz. To'p nazorati sizlarda. Va yorib o'tish zih himoyani albatta bunga ham mahorat kerak, ham tajriba kerak, ham taktik ishlanmalar. Taktik ishlanmalar kerak. Nima qilsak bo'ladi? Chunki jamoalar ham to'g'ri qanaqadir g'oya bilan chiqyapti. Himoyadan o'ynasam, buni ham o'ynash bilish kerak. Qo'yganingiz bilan deyarli himoya zo'r bo'ldi degani emas. Depusim Andijon bilan o'ynadi, zo'r himoyalandi-da. Ko'rinib turibdi, murabbiy ancha yaxshi ishlab bizga qarshi qaysi zonalarni bekitish kerak, nima qilish kerak degan bizga qiyinchiliklar tug'dirdi. Biz o'sha o'yindan qarab tahlil qilib
qaraylar nima qilyapti, qatti bekityapti. Biz bu zonadan ko'proq atiga qilardi. Nimani qilyapti? Keyingi safar agar buni qiladigan bo'lsa, biz boshi jut ana variant ko'rasizlarmi, qanaq chiqib ketish. Bu yaxshi zo'r. Men uchun vashi zo'r. Bolalarga ham aynan o'sha tahlil tarafdan, bu tarafdan zo'r bo'lyapti. Keyingi safardim bu tarafdan urishga. Qaray, bu vaziyat ana yaxshi ketyapti. Masjiddan urish kerak, buni qilish kerak degan keyin pre-trenirovka protsessda buni harakat qilyapmiz. Именно o'sha vaziyatlarni yaratib ishlash qilyapmiz. Keyingi o'yin Tron bilan aynan shunaqa vaziyat kelyapmiz. Tron ham endi bizdan oldingi o'yinda Andijonni ko'ryapti. Va harakat qilyapmiz taqlid qilishga. Da, xuddi shunaqa Andijonga o'xshab harakat qilyapti. Endi biz keyin o'sha o'yindan keyin tahlil qilyapmiz, lekin biz o'zi ancha yaxshiroq harakat qilyapmiz va o'sha ayniqsa buzishdi. Himoyani buzishdi. Ancha o'zi yaxshi. O'shaning uchun o'yinni o'yinga men bundan ishonaman, shu biz kuchayamiz, yana ham yaxshiroq bo'lamiz va albatta bu yo'qotgan ochkolarimiz ko'proq ani bilan ham qizil kartochkalarimiz bilan ham bog'liq deb o'ylayman, chunki deyarli 5 ta futbolchimiz birinchi turdan keyin 3 ta, keyingi turda Jasur, dublda Timur, 2 ta turdan keyin 5 ta o'yinchimiz deyarli 3 ta turda yordam qilinmadi bizga. Bu albatta o'z rolini o'ynadi, chunki zaxira yo'q edi. İkinci bo'limda kuchaytiradigan futbolchilar yo'q edi. Bu balkim qanaqadir o'zining rolini o'ynadi. Daha Andijon bilan ham deylik, Jizzaxda o'zi AGMK bilan ham deylik, bu o'zining rolini o'ynadi. Lekin o'sha aytganingizdek, menimcha sezon oxirida albatta ko'p narsa bilinadi, lekin chempionlik harakat qilsak bo'ladi. Oson narsa emas, chunki jamoalar oson jamoalar yo'q, har bir jamoa o'ziga yarasha kuchli. Har bir hozir oson o'yindi u yo'q. O'zi o'tgan yil ham xuddi shunaqa edi, oson o'yin o'zi yo'q edi. Ko'p duranglar ham bo'ldi, ochkolar yig'ishdi ham, qiynalishdi jamoalar. Lekin bu yil ham xuddi shunaqa. Bu yil o'tgan yilga qaraganda jamoalar yana ham o'sdi, buni futbolchilar ham o'sdi, chunki o'tgan yildagi kurash harakat bu yilgi bolalarni yana ham kuchaytirdi. Bundan men ishonayapman, ko'ryapman ham va aminman. Temur aka, Olimpik jamoasi futbolchilarini maoshi qancha? Bilamiz, katta emas, nolga agar ochiqlay olsangiz. Aytmasam. Xo'p, boshqacharoq savol beraman. 15 milliondan kammi, ko'pmi? Kam. Kam. Xo'p, endi savolning ikkinchi qismi bor. Mana shu pulni olayotgan futbolchi o'zi bilan tengdosh, bundan 2-3 barobar ko'p oladi Superligada boshqa jamoa futbolchilari. Nimani evaziga ushlab tura olasiz futbolchilarni Tunisda kamroq pul olayotgan bo'lishiga qaramasa? Ha, terma jamoa. Ha, bu millat jamoasi, lekin baribir bu pul. Baribir busiz ham iloji yo'q. Yo'q, prinsipi 15 million bo'lsin, 10 million bo'lsin, 7 million bo'lsin, 5 million bo'lsin, gap hozirgi kunda pul o'z yo'lida. Albatta pul hammasiga kerak, chunki baribir bu bolalar endi ko'pini bilamiz, taniymiz. Hammasi olgan pulini deyarli 80-90%ini uyga jo'natadi, uyga yordam qiladi, qanaqadir kamchiliklari bor. Baribir uydagilar baribir bog'liq bu bolalardan ham bir narsa, ko'pidan bilaman, uyga berib olish kerak yoki uyga kutishyapti yoki remonti bor yoki bir narsasi bor, krediti bor uydagilar, bir narsaga baribir uyga ishlatishadi. Bu tarafdan zo'r. Pul o'z yo'lida, men ularga albatta bu vaqtinchalik narsa bolalar dedim. Chunki o'zlaring bilasiz, men ularni deyli 30 million yoki 50 million olib olayotgan bolalarni chaqirmadim. Ular o'zi xuddi shunaqa dublarda yurib 2 million, 1 million, 3 million olayotgan bolalar edi. Albatta hozirgi kunda balkim boshqa jamoalarda takliflar ham bo'ldi, deyli 20 million ham, 25 million ham oylik taklif qilganlar ham bo'ldi, lekin ozgina sabrli bo'lishimiz kerak, chunki bizning vazifamiz, bizning maqsadimiz boshlandi bolalarimizni. İnşallah o'zi zborunda ana Osiyo chempionatida ishtirok qildilar endi. Yomon emas, 2-chi o'rinni oldik, qanchalaringa taklif bo'ldi. Yaxshi dedim. O'zi agar hozirgi kunda sizlarga 20 million, 25 million yoki 30 million berayotgan bo'lsa, endi bu yaxshi. Bu yaxshi dedim, o'zi qanchalik o'sish bor. Da, o'sish bor dedim. Lekin to'xtanglar, hozir 20 million berayotgan bo'lsa, 1 yildan keyin sizlarga o'zi 50 million ham beradi dedim. Shoshmanglar, bu pullarni baribir ishlaysizlar dedim. Dedim, hozir ozgina biz harakat qilishimiz kerak, boshqa narsani o'ylashimiz kerak, futbolni o'ylashimiz kerak, terma jamoani o'ylashimiz kerak. O'shaning uchun bolalar bu tarafdan yaxshi normalni tushunishyapti. Bu vaqtinchalik narsa dedim, 1 yil yana qoldi dedim, keyin borib
yeterliçe naborat hazır sporuna bilen inşallah Osiyo Çempionatı bo'lsin, Olimpiyada'ya chiqinglar, Olimpiyada'dan 6 milyon olinglar, bolalar hammalarining hayotlarini o'zgaradi dedim. Mashqni yo'qotganlaring deylik hozir agar qattiq bo'lganlar 10 milyon ko'proq olar degan narsalaring, hatto bir kunda olishlaring ehtimoli katta dedim. Vujudda yaxshi jamoalarga borsalaring shu katta pul olasizlar. O'shaning uchun bu o'zi ko'rinmaydi ham, batta yo'qotganlaring hatto 5 barobar, 10 barobar qaytarasizlar. Xudo xohlasa biz. Da, nasib inshaalloh. O'shaning uchun batta muammo yo'q. Mana shu bolalar to'g'ri tushunishyapti. En asosiy shu vaqtida mana shu berilayotgan narsa vaqtida to'lanyapti, olishyapti. Kammi, ko'pmi, menimcha hozirgi kunda yetarli bo'lyapti. Tushunarli. Endi boyagi taktik masala haqida aytdi, shu haqida bir savol bor edi. Superliga jamoalarini aksariyat qismida hech qanday o'yin plani yo'q. Shunchaki ochko ishlash uchun o'ynashadi. Afsuski bu rost. U futbolmi, antifutbolmi, avvalo futbolni uslublar yaratadi. Bunga ularning haqqi bor. Bu aytganingizdek, chiroyli himoyalana bilishami o'zi aslida bir uslub. Lekin nima deb o'ylaysiz? Mana shunaqangi futbol o'ynayotgan jamoalar o'zbek futbolini rivojlantira oladimi? Endi albatta qiyin masala qaysi ma'noda, chunki futbolchilar o'smayapti. To'p olgandan keyin nima qilish kerak? Qanaqadir vazifa bo'lish kerak. Nimadir g'oya bo'lish kerak. Maydonda har bir futbolchi qanaqadir vazifani bajarish kerak. To'g'ri, orqada turamiz, mana shuna harakat qilamiz, kutamiz ularning xatolarini, no xato bo'lgandan keyin qanaqa chiqib ketamiz atakaga, nima orqali chiqib ketamiz? Yoki har doim himoyalanmay, to'p olgandan keyin yoki to'pni boshlayotganda nima orqali boshlashimiz kerak? Faqat tepa tep bilan oldinga tep o'shdi. Bemigi. Kurash ko'p jamoalar hozir shunaqa o'ynayapti. No bu ham futbol. Bu ham qaysi ma'noda oson futbol emas, qiyin futbol. Qaysi ma'noda tepasan kurash kerak. Ovoz seni yo shtraf ishlaysan yoki out ishlaysan yoki korner ishlaysan, o'shdan qanaqadir imkoniyatingni standartdan qidirasan. Qidirasan-da. No o'tmasa albatta himoyalanamiz, yana kutamiz o'zimiz shansimiz. Lekin o'sha himoyachi faqat olib sразу hujumchiga tepayotgan himoyachi qatta o'syapti. Nima o'syapti? Batta oson, siz ham mushtda o'ynab, sizga bir tep oldinga ichiq. Nu agar pas orqali organizatsiya qilinglar, sizlar ochilinglar, baqa tortish kerak. Ana nargizasi, pozasiyalar qanaqadir kombinatsiyalar qilishsa, bunda o'sha mahorat ham, fikrlash ham o'sadi, intellekt o'sadi. Chunki bu vaziyatdan chiqib ketish kerak. Tepish bilan bo'lmaydi. Da. Tepish ham kerak paytda, ko'rsam o'zi tupikdasan, tepish kerak yoki unaqa o'ynasa ham bo'ladi. O'zi nulaga 90 daqiqa tupikda o'ynab bo'lmaydi. Ya'ni bizda deyarli jamoalar bor, faqat o'sha boshdan boshladi, 1-2 ta pas mehsabi ketdi. Oldinga hatto gabaritni hujumchilari bor, qatta tsiklasi qot, ular 50-50 kurash. Ya'ni kurash 50-50. Tepadagi to'p hech kimnikini olib qarasangiz, unga kurash kerak. Ну, бунақа вазият, лекин айтмоқчи бўлганим, ўсиш баробар кам. Интеллект ўсмаяпти ҳимоячиларда. Чунки бу албатта талаб, мураббий талаби, батта ҳеч болларда айта олмайсан, агар мураббий талаб қилса, нимага тепяпсан? Ана очилган, сан очилган мачта чиқиб кетса бўлади. Варатар орқали билан чиқиб кетса бўлади ёки узатма қилсан, қараган мачта очилди ҳозир, баққа узатма берган, батта ну вазиятдан именно vaziyatdan chiqib ketish uchun faqat tepish bilan emas. O'sha vaziyatdan qanaqa chiqib ketish. To'g'ri, men например bolalarimga pas orqali ham, lekin kerak paytda tepa bilan ham, lekin uni agar sizlar ko'ryapsizlar, shu bitta pas bilan birga biri olib chiqsa bo'ladi yoki orqasiga o'tsa bo'ladi, u eng yaxshi variant deyman. Chunki vazifa nima? Borib narigi varataga gol urish dedim. Boshqa varatadan narigi varataga borib gol urish. Sen buni bitta pas bilan qilishing mumkin. Yoki kaminasi orqali qilish mumkin. Lekin agar ko'rsan, hatto uxlashyapti va zona ochiq, napadayishimiz yaxshi variantda ochilyapti, isan uzatma berishing mumkin. Конечно, eng zo'r variant shu. Lekin hatto beki ochiq bas, просто tepishing bilan bo'lmaydi. Bularga agar talab qo'yilsa, murabbiy tribuna qilsa, mana shu mashg'ulotda ishlansa, keyin o'yinga o'tkazilsa bu narsa albatta qilsa bo'ladi. Nimaga aytaman? Agar o'sha har bir murabbiyning talabi, agar bular albatta tepkani bilan intellekt o'smayapti, qatta o'sadi futbolchilar agar просто простой futbol o'ynasa o'yina oladi. Men bundan aminman, har bir futbolchimiz agar to'g'ri tushuntirishsa, to'g'ri vaqtida ochilishsa, harakat qilsa bo'ladi-da. Ну, есть ситуациялар qatta risk qilmas kerak, tepsa bo'ladi. Hech aniq joy emas. Ну, ko'pincha baribir harakat qilsa bo'ladi. Ну, bitta yutqizasan, lekin sekin-sekin rivojlanish bo'ladi, bolalarda o'sish bo'ladi.
Ну, афсуски бизда баробир кўпроқ бундан риск қилмайлар. Просто осонроқ қилайлар, ўш кетибилар, атта қараймиз. Ўзбекистон Суперлигасидаги неча фойиз ҳозир айни дамда ишлаётган мураббини ўз шахсий имзоси бор деб ҳисоблайсиз ўйинида? Мен аниқ 100% дей оласиз керак. Йўқ, 100% айта олмайман. 100% айта олмайман. Ну, бир 60% да бор. 60% агар осик бор. Ну, азыр энди мен легионерларда азыр келгенде, азыр металлургка хам келди легионер. Мураббий уни вақт кўрсатди, қараймиз қана ғояни олиб келади. Ну, қолган бар мураббийлар ишлаш керак ўз устидан, чунки ўзи уларда ҳам узилиш қачон бўлди? Мана шу 2010-дан кейин, 2011-дан кейин мана шу бир 6-7 йил мана шу футбол ўзгарган пайт. Ғалати ўйинлар бўлди, ўшанда o'sish to'xtaldi. Na futbolchilarda o'sish to'xtadi ham, murabbiylarda ham. Chunki oson-oson o'yinlarda kerak 3 ochkoni oldi, kerak 3 ochkoni berdi va tayyorgarlik talab qilinmadi. Hozirgi kunda biz tarafdan xursandman, uje 2 yil, 3 yil mana shu narsalar baribir yo'qoldi. Oldingi o'sha nima deylardi? 3-3, 3-3 deylardi boshi. Hozir xudoga shukr, uje bu narsa yo'q. Ну, деярли йўқ, манимча ваши йўқ. Ман бу нарсани просто айтмоқчи бўлганим, ҳозир уже мураббийнинг имзоси билан ютилиш керак-да, мураббийнинг ҳаракати билан ютилади. Бўлмаса мухлислар ҳам қабул қилмаяпти. Йўқ, биринчидан, чунки кураш бор. Олдин агар сиз рақиб жамоа билан келишиб ҳаракат қилган, ҳозир уже ўзингни маҳоратинг билан, ўзингни билиминг билан, тайёрлаганин футболчиларинг билан ютишинг керак-да результат. А бунинг учун мураббийдан нима талаб қилади? Ўзини устидан ишлаш керак. Кеча кундузи ўйинни анализ қилиш керак, қараш керак, тренировочный процесс тўғрилашим керак, нима қилсам экан, қана тактика ишкала қўшиш керак, қана тактика ўйнасам бўлади, бу рақиб жамоа шунақа ўйнаяпти, ўрганиб чиқяпти. А бу нима беряпти унга? Ўсиш беряпти. Мураббийга ўсиш беряпти, чунки ҳаракат қиляпти, ҳаракат бор жойда баракат бўлади. Буни ҳар доим айтилган ва бу нарса рост. Ўшанинг учун бу нарса нима қиляпти? Ўстиряпти. Лекин мана узилиш бўлди. Ўшанинг учун ҳозирги кунда хоҳлаймизми йўқми мураббий мажбуран ишлаш керак, мажбуран агар мураббийлик қилмоқчи бўлса, яхши натижага эришаман деса, ўз устидан ишлаш керак. Чунки осон ўйин бўлмайди. Кимдир ғалабани подарка қилиб берди. Бу тарафдан албатта катта плюс мураббийлар ҳозир manimcha bundan 100% aminman, har bir murabbiy kechqurun uxlashdan oldin ham o'ylayapti. Bu bilan yashayapti. Balkim oldin unaqa emasdir. Masjiddagi uzilish albatta o'zini hozirgi kunda balkim kamchiliklarini ko'rsatyapti. Timur Kapadze uchun Olimpiya terma jamoasi va Olimpik klubi bitta narsani anglatadimi yoki bu boshqa narsalarmi absolyutno? Ya, no deyarli endi deyarli bitta narsa ayta olmaymiz, chunki baribir Olimpiya terma jamoa yig'ilganda, baribir bosh jamoalardan yig'ilib, battagi kasak bilan albatta fundament batta, lekin chunki Olimpikda baribir deyarli 60-70% bolalarim, chunki har doim qo'lim ustida, har doim bilyapman ularning imkoniyatini har taraflama va qolganlar ham kuzatamiz va terma jamoaga kelib, baribir ularda ham tezroq kirib ketish uchun bular ham yordamlashyapti. Unaqa jav uzilish bo'lmayapti. O'shaning uchun bitta g'oya. Lekin bitta narsa deyish ну, ozgina razinsasi bor. Farqi bor. Da, ozgina farqi bor. Lekin bitta g'oyani yo'lida bu. Bu terma jamoa baqa fundament beryapti. Chunki birinchidan bu bolalar tayyorlayapmiz, ikkinchidan men uchun ham ishlash uchun ham imkoniyat o'sishim uchun chunki hozir men agar bu klub bo'lmaganda faqat Olimpik jamoasida, ну, terma jamoada murabbiy bo'lganda men nima qilib yurardim? Protsess bo'lmasdi sizda ham. Da, men nima qilardim? O'sha qachon zbor bo'lar ekan deb yurardim. Ну, qatta o'sish bo'lardi menda. Ну, men u yoshda emasman, deylik. Da, agar 50-60 yoshda bo'lsam, uje ko'p narsani ko'rsam, faqat terma jamoa bilan. Men yoshman, menga har o'sishim kerak. Jarayon muhim. Jarayon muhim. Bolalar bilan birgalikda men ham o'sayapman. Trenerlik shtabim ham o'sayapti, chunki biz har kuni bosh qotiradigan joylarimiz ko'p. Har o'yin bizga rostdan ham yaxshi ishlash uchun foydavor yaratyapti, chunki nima yana kamchilik, nima qilishimiz kerak, bolalarda nima kamchilik bor, taktiski nima, jismoniy harakatimiz, psixologik moment, bu proses постоянно ish jarayoni ketyapti. Yana aytganimizdek, ertasiga yana dubl, deyarli bitta faqat minus tarafi
Şu da ailemge vakti ajratışke kemlik böyle yaptı çünkü diğerli vaktim yok. Siz yapsın mı? Olimpiyaga tayyorlanayotgan, olimpiyadaga tayyorlanayotgan jamoamizda progress bo'layotganini sezyapsizmi? Yani progress sizni rejalaringiz asosida ketyaptimi? Mana juda oz vaqt qolyapti asosiy siklga. Nima deb o'ylaysiz? Rejalar qay darajada to'g'ri ketyapti? Ya menimcha batta muammo yo'q, ish jarayoni ketyapti. Bu Afrika jamoalari bilan ham bizga katta tajriba berdi. Chunki bilasiz, Afrika jamoalari baribir jismoniy tarafda baquvvat. Mana bizda har bir jamoada, har bir bo'lmasa ham 5 ta 6 jamoada legionerlar Afrika tarafdan bor, to'g'rimi? Ular har doim nima bilan ana bo'ladi? Jismoniy tarafda. Hatto maydonda 11 kishi shunaqa. O'shaning uchun bu tarafdan albatta o'ynab ko'rish, ayniqsa jismoniy tarafdan qanchalik to'g'ri patta ustunlik bor, lekin deyarli unaqa katta ustunlik yo'q. O'ynasa bo'ladi. Bu tarafdan biz katta tajriba yig'dik. Bu uchrashuv bizga katta tajriba beradi. O'zimizga ishonch ham, kamchiliklarni ham ko'rsatadi. Bu tarafdan aniq bo'ldi. Lekin to'g'ri, vaqt kam qolyapti va menimcha futbolchilar o'tgan yilga qaraganda yoki 1-2 yil oldingi futbolchilardan olib qaraydigan bo'lsa, ancha o'sishdi. Har taraflama, jismoniy bo'lsin, aql tarafdan, taktik tarafdan har taraflama o'sishdi. O'shaning uchun bolalar ancha kuchaydi. Bu tarafdan men albatta xursandman, chunki ertaga nasib bo'lsa, bular albatta yana bitta yig'ilamiz, bitta aql bo'lib, o'sha oldimizga qo'ygan maqsad uchun erishish uchun harakat qilamiz. O'tgan yilga qaraganda bu yil albatta kuchlimiz. Chunki bir yil davomida yana ham mehnat qilishdi, o'sishdi, harakat qilishdi, har o'yindan kerakli tajriba yig'dik. O'shaning uchun albatta eng g'alani ruhiyat qanaqa bo'ladi? Keyin jismoniy holat qanaqa bo'ladi? O'sha pallaga kelganimizda bo'ldi. Xo'p, baribir bu hayot hamma narsa bo'lishi mumkin. Olimpik proyekti baribir yakuniy zarba, so'nggi nuqta, final bu baribir olimpiada yo'llanmasiga yo ega bo'lishimiz, yo ega bo'lmasligimiz bilan tugaydi. Buni siz ham bilib turibsiz. Mana shu natijadan farqli o'laroq mana shu proyektni o'zini oqladi deb hisoblaysizmi? Albatta, oqladi. Chunki bu futbol hali yetganimizdek to'g'ri olimpiadaga inshaalloh biz tavakkal xudoga tavakkal qilib bu yo'lga maqsad qilib chiqdik. Nasib bo'lsa, значит, hammasi xudodan, biz harakat qilamiz bu yo'lda albatta. Nafaqat olimpiadaga, biz o'zi niyatimiz olimpiadadan yurtimizga oltin medal olib kelish. Shu g'oyada g'olibligini. Da, shunaqa niyatda chiqqanmiz, albatta, hammamiz bilamiz. Kuchli bo'lishingizga bo'lishingiz mumkin, lekin futbolda maydonda har xil vaziyat bo'lishi mumkin, mag'lubiyat ham uchrashi mumkin, bu futbol. Lekin bu o'z yo'lida. Lekin olimpikka keladigan bo'lsa, bu uja o'zini oxlaganiga ancha bo'ldi deb o'ylayman, chunki bolalar o'stimi, o'sdi. Bolalarga talab bo'ldimi, bo'ldi. Terma jamoada o'ynashyaptimi, o'ynashyapti. Ikkinchidan ko'piga talab bormi, boshqa jamoalardan bor. Bu komanda o'zi aslida boshida ham aytganda olimpiadaga chiqadi, mana olimpiada o'z yo'lida tutsin, bolalar yo'qolib qoladi. Bu bolalarga hozir biz hayot beramiz futbolga. Xo'p, Temur Kapadze qay darajada ishonadi jamoa olimpiada yo'llanmasini qo'lga kiritishiga? Albatta 100% ishonaman men bunga. Nasib bo'lsa ishonaman. Agar qanaqadir faktorlar rol o'ynamasa, men bolalarga ishonaman, kuchimizga ham hamma narsani inshaalloh amallaymiz. Xo'p, mana qarang, siz olimpiya terma jamoasi ustozisiz, bundan tashqari olimpik jamoasi bosh murabbiysiz. To'g'ri, avval boshda bu proyektga qiziqmagan insonlar ko'p bo'lgandi, lekin ayni damda, masalan, mana shu mavsum boshida sizga birorta qo'ng'iroq bo'lmadimi? Kimnidir jiyani yoki kimnidir akasini, o'g'lini jamoasiga qo'shib olishingizga? Bo'lmaydi, har doim bo'ladi. Bu narsa tanish bo'lsin yoki kimdir keladi yoki attan chiqishadi, battan qilishadi, ko'rgin. Ko'rishdan prinsipi hech qachon tortinmayman. Albatta, birinchidan har doim aytaman, qatta shug'ullanadi, kimim murabbiy qo'lida, men murabbiydan so'rayman. Birinchidan, chunki hatto balkim boshqa bolalar bor. Har bir ota-ona uchun o'zini bolasi balkim yaxshi bo'lishi mumkin. Da, zo'r bo'lishi mumkin, lekin har doim surishtiraman, qiziqaman. Telefonini, deyli, nomini, familiya ismini, yilini, qayerda ishlaydi, murabbiyini surishtirib, keyin qanaqadir variant qo'yaman. Lekin kimidir ko'zni yumib yoki siz tavsiya qildingiz deb olmayman, chunki bu klub bas, har doim tushuntiraman. Xo'p, bu klub bas. Sizga hatto ta'zif o'tkazgan joylari ham bo'lgan, men bu narsani bilaman, faqat aytmoqchi emasman, lekin keling ochiqlab ketamiz masalan. Qanaqa nima bo'ldi? Yo'q, ta'zif demaylik. 2-3 ta futbolchini rad etgansiz, juda iltimos qilishsa ham. Tarkibimizga qo'shilmaysiz. Men hech qachon hech kimni taklif qilganim uchun, men o'zim agar ishonmasam, ko'rmasam, shu rostdan ham kuchli,
Men uchun qarindoshim bo'lmaydimi yoki boshqa hech qachon maydonda bu hammasini ota-onasi bor. Men uchun maydonda eng kuchlilar bo'lish kerak. Bo'ldi. Eng munosiblari bo'lish kerak. Tanish bilish futbolda o'ynamaydi, ishlamaydi. İkincidən içdəki muhitdi yomonlaşdıradı çünki futbolçular hamısı bir-birini tanıyırdı. İkincidən bu natoğru nərsə. Nima bo'pti buni balası bo'lsiz. Buni ham har birini ota-onasi bor. O'shaning uchun bu tarafta har doim qarayman. Hech qachon bu narsani yo'l qo'ymayman. Bu natoğru nərsə futbolda. Kuchlimi? Da. Nimaga yo'q. Agar bundan kuchlisi bo'lsa, uzr deyman, bo'ldi. Boshqa joyga harakat qilsin. Batta menimcha dazi o'ylasam, dazi fikrlasam bu tarafdan dazi yiroqman. Tunar. Blitz, men qisqa savol beraman. Siz xohlasangiz qisqa, xohlasangiz uzunroq javob berasiz. Ketdik. Olimpik hozir hayotingizning necha foizini band qilyapti? 99 faiz. Annama qatdi, ben faqat kecha kunduz o'sha bilan. Oilam vaqt bo'lganda oilam bilan. Xo'p, futbol ortidan chin do'st orttirish mumkinmi? Albatta, mumkin. Hayotingiz davomida afsuslanishga majbur qilgan qarorlar qabul qilganmisiz? Yo'q, unaqa ham bo'lmagan menimcha. Islomimiz to'p qattadir, maniqi bo'lgani yo'q. Da, mush mayda chudalar bo'lgan, unaqa narsa bo'lmagan. Sizni murabbiy sifatida shakllanishingizda katta rol o'ynagan 3ta murabbiy. Ya'ni o'sha futbolchilik davringizda ko'rgan murabbiylaringiz sanab bering 3tasini. Menimcha bilaman, juda ham ko'p, hech kim xafa qilmoqchi emas. Yo'q, davlat, men 2tasini aytib qolganlar bo'lsin. Bo'lmasa Yuriy Vazgenich Sarkisdan aytaman va Tajmurod Agamuradov deydaman. Bittasi ruhiy tomondan, ikkinchisi taktik tomondan. Shunaqa deylik, yig va qolganlardan albatta Mirjalol aka bo'lsin, kim Roshan akadan qo'lda ishladik, keyin chet ellik murabbiylar ko'pini ko'rdik. Albatta ulardan ham kerak narsani, ko'p narsani o'rgangan. Xo'p, ketdik. Oxirgi marta qachon yig'ladingiz? Va nima uchun? Finalda. Nima alam qildi? Ta'sirlandim, faqat bo'ldi. Bolalarni yig'lashini ko'rdim. İkincidən tribunadagi olqishlarni ko'rdim, prosta ichimdan keldi bu narsa. Amallasi bo'lardi, bu narsa ichimdan keldi. O'shaning uchun batta takoy. Ne to, что biz yuta olmadik, nasib. Nasib albatta, men keyin ham analiz qildim, to'g'ri, ozgina balkim tajriba yetmadi. Shu birinchi finalim menida. Saudi albatta har taraflini o'rganib chiqdi. Yaxshi jihatdan kattaligi ham sezildi. Kattaligi ham, baquvvatligi ham, даже bunga qaramasdan ham biz qana gol qo'yardik. Xatodan. Bitta yotib urdi, kirib ketdi. Ikkinchisi ham kontrataka. Etsek bizni ezib, rosta ko'p moment qildi. Yo'q. Biz prosta bitta ikkita joyda xato qildik. Birinchidan 0-0, ikkinchidan yomon chiqdik. Boshda o'sha gol qo'yib yubordik. Ham yotayotgan joyda urdi. Albatta, nasib narsa. Lekin unga qaramasdan ham balki amallasak bo'lardi. Bizga katta, menimcha finalda o'ynaganimiz biz uzi yoshimiz yosh bo'lishimizga qaragan nayon yutuq edi. Amallasak bo'ladi chunki menimcha kuchimiz yetardi. Значит, bizning nasibamiz boshqa joyda ekan, boshqa turnirda ekan. Ayni damda Superligada ishlayotgan 3ta eng kuchli mutaxassis nomini aytish shart. Murabbiy. Xo'sh. Mirjalol aka, Qosimov, Mirjalol aka, Qosimov. Uzuqul Berdiyev. O'zingiz ham qo'shishingiz mumkin. Yo'q, men o'zimni ham qo'shaman. Kim yana? Qiynalyapman. Hozir. Mayli, Pro Ligani ham qo'shing. Pro Ligada kim bor? Pro Ligada. Mayli, bo'sh kuyuz bo'lsin. Qanday insonlardan uzoq yurish kerak deb hisoblaysiz? Zavislik nima deydi? Hasad. Hasad bo'ladi. Da, hasad ko'rolmaydigan insonlardan menimcha uzoq yurish kerak. Chunki har doim ular
Menimcha kuchsadi vaqtini yomonlash uchun, yomon qilish uchun. Nemis futboli yoki italyan futboli? Nemis futboli. Masharipov yoki Shomurodov? Ikkalasi ham bo'lsa. Xo'p, Nasaf yoki Navbahor? Yomon provokatsion anaqa. Blitzda bu. Nasaf bo'lsa. Bunisi undan ham provokatsion. Paxtakor yoki Bunyodkor? Paxtakor. Xo'p. So'nggisi endi bu savol emas, iltimos o'rnida. Agar olimpiada yo'llanmasini qo'lga kiritsangiz, birinchi intervyuni Sportsu saytiga berasiz. Albatta, hech anaqa, hech qachon yo'q deman. Xo'p, Tevir aka, bugungi samimiy suhbat uchun rahmat. Maza qildik. So'nggi so'z o'rnida Sportsu sayti va uni YouTube'dagi kuzatuvchilarga fikrlaringiz, tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Endi albatta omad tilayman. Hali intervyu boshida aytganimda, hammamizga omad va katta zafarlar tilayman. Sizlarga ham rivoj, o'z ustlaringda ishlanglar, yana ham kuchli bo'linglar, chunki sizlar qanchalik o'z sohalaringda mutaxassis bo'lsalaring, yaxshi tushunsalaring, ayniqsa futbol bo'lsin yoki boshqa sport turi bo'lsin, sizlar to'g'ri informatsiyani yetkazasizlar. Buning uchun albatta sizlar ham o'z ustingizda ishlashlaring kerak. Bu tarafdan sizlarga omad, kuch-quvvat, nasib bo'lsa o'sha katta yutuqlarga birgalikda erishaylik. Sizlar xursand bo'linglar, to'g'ri nima deydi, birinchi bo'lib xursandchilikda tarqatinglar, insonlar, muxlislarimiz bilan bo'lishinglar, birgalikda bu narsaga erishinglar inshaalloh. Xo'p. Aka, rahmat yana bir bor. Rahmat. Sportsiz guzashda davom eting.